Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan Neta'ni S, Neta S mashinasi bilan birgalashib tanishamiz. Qarang, bular ketdik. Paramızdagi ushbu mashinamiz sedanlarning S klassiga tegishli bo'lib, ushbu mashinamiz deyarli Han bilan bir xil desak ham bo'laveradi, Hanni kontaligicha bor. Bu mashinamiz 2023 yil 7-oy, ya'ni iyul oyidan boshlab ishlab chiqarilish boshlangan. Hozirgi ko'rib turgan mashinamiz 2024 yilgi model. Bu mashinamizni 6 xil turi bor. Uni pozitsiya desak jinday noto'g'ri bo'ladi. To'g'rirog'i Extended Range Electric Vehicles deyiladi, EREV, ya'ni Li Xiang L9, L7, L8 voyalarga o'xshagan gibridni, ya'ni motori faqatgina mashinani zaryad qiladi. Va yana ikkinchi xili 100% elektromobil. Xo'p. Birinchi o'rinda shu gibridni haqida gaplashaylik. Gibridli elektromobil deymizmi yoki extended range electric vehicle deymiz? Ya'ni nima deydi? Motorlik, ya'ni zaryad qiluvchi dvigateli bor bo'lgan elektromobil desek bo'ladi. Ushbu zaryad qilsa bo'ladigan elektromobilimizni 3 pozitsiyasi bor. 1-chi, 2-chi pozitsiyasi 200 km batareykali. Va 3-chi pozitsiyasi 300 km yura oladigan batareykali. Uchalasida ham orqa tortadigan va 170 kilovatlik elektromotor o'rnatilgan. Oldiga esa 116 ot kuchlik 1,5 litrlik atmosferli dvigatel qo'yilgan. Ushbu mashinamizni 92 benzin bilan yurishi, eng kamida 92 benzin quyilishi shart ekan. Mashinamiz uzunligi 4980 mm, mashinamizning eni 1980 mm va mashinamizning balandligi 1450 mm. Ushbu mashinamizni gibridga ham, elektromobiliga ham, 100% elektromobiliga ham bir xildagi 245 ga 45 R19 kattalikdagi balon diskga taqilgan Michelin va disk ko'rinishi mana shunday. Gibridli mashinamizni narxlari bilan tanishamiz. Birinchi pozitsiyasi 22500 dollar Xitoyda, ikkinchi pozitsiyasi 25300 dollar va uchinchi pozitsiyasi 26700 dollar. Ushbu mashinamiz elektromobili ham 3 pozitsiyadan iborat. Birinchi, ikkinchi pozitsiyalari 715 km masofa bosa oladigan batareya bilan jihozlangan va uchinchi pozitsiyasi esa 2 motorlik, ya'ni 170 dan 2 oldi orqaga qo'yilgan 240 kilovatga ega bo'lgan va masofa 650 km masofa bosa oladigan batareya, ya'ni hammasini batareyasi bir xil, faqatgina motorida va 3-pozitsiyasi 2 motorliligi bilan farq qiladi.
elektromobilimizni ham ko'rinishi xuddi shunaqa, prosta reshotkalari polni yopilgan bo'ladi. Bizga baribir reshotkadek ko'rinishga ega bo'ladi. Uni narxlariga keladigan bo'lsak, birinchi pozitsiya 715ligimiz $32,300. İkinci pozitsiya 715 kilometrligimiz $38,000 va AVD 4 ta balon tortadigan 2 motorligimiz esa $36,600. Ya'ni xulosa qilib aytadigan bo'lsak, ushbu mashinamizni 6 xil pozitsiyasi bor. 1-chi, 2-chi, 3-chi pozitsiyalari gibridli bo'ladi va 1-chi pozitsiyasida 360 lik kamera bo'lmaydi va adaptiv cruise control bo'lmaydi, faqatgina oddiy cruise control. Qolgan gibridli mashinalarimiz 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi elektromobillari bilan hisoblaganda hammasida 360 kamerasi mavjud. Gibridli elektromobil bilan elektromobillarimizni tezlanishi 100 kilometrga 6.9 sekundda chiqadi va 4 ta balon tortadigan 2 motorligimiz esa 3.9 sekundda chiqadi. Qarshimizda turgan ushbu avtomobilimiz 3-chi gibridni 3-chi pozitsiyasi hisoblanadi. Ushbu avtomobilimizning kaliti mana bunaqangi. Bunga yana $70-80 qo'shib bu mashinaga yana ikkita xuddi shuna kalitdan qildirib olsa bo'ladi. Ochamiz. Yonishini bitta ko'ringlar. Mana. Ushbu mashinamizni saloniga kiramiz. Bunda ham romsiz. Ochilganda oynaga tushib ochiladi. Ushbu avtomobilimizni mana eshiklarini ko'ramiz. Metlari mana koja bilan qoplangan yumshoq, metal plastik. Metlari ham koja mana. Eshikni ochib yopish knopkachni avtodor emas, mexanitski. Xo'p, sideniyalarga keladigan bo'lsak, nechta regulyator bor ekan? 1, 2, pastga tepaga. Oldiga va orqaga 2ta. Mana bu sideniyani o'zini tushirib ko'tarish 4 ta, 5, 5 ta, 6 ta bo'ldi. Endi sideniyani ko'tarish bor. Endi belini orqaga tashab chiqarish. 8 ta regulyatorimiz bor ekan. Mashinamizda orqacha ichini ko'tarib tushirish yoki belini ko'tarib tushirish regulyatorlarimiz yo'q sideniyada. Ammo ikkinchi pozitsiyadan boshlab mashinamizda nima deydi, abagrev sideniya abduvi bo'ladi. Faqatgina birinchi pozitsiya gibridimizda abagrev bor, abduvi bo'lmaydi. Rullarimiz koja bilan 100% qoplangan. Hech qanaqangi abagrev abduvi bo'lmaydi rulimizda. Sideniyamizni mexanistik kontrol qilsa bo'ladi. Emini tushirib chiqarib, mana ichkariga kirib, pastga tepaga bo'ladi. Bu hozir ko'rib turganimiz gibridimizning 3-chi pozitsiyasi. Xo'p. Gibrid mashinalarimizda hammasida kolonkasi 12 ta bo'ladi. Faqatgina elektromobilda oxirgi 2 ta pozitsiyasida, ya'ni 5-chi, 6-chi pozitsiya deymizmi yoki elektromobilda 2-chi, 3-chi pozitsiyasida 21 ta kolonka bo'ladi. Shu AVD'sida ham 715 ta eng ko'p pozitsiyasida. Xo'p, mashinamizning ruli, kontrollerlari mana bu yerdan boshqariladi. Juda ham yengil elektrический rul. Onga, tepaga. Qolgan ko'p boshqaruvimiz mana bu yerda joylashgan, juda ham katta boshqaruv panelimiz bor, ekranimiz. Bu hozirgi kunda bu mashinamiz xitoy tilida, ammo lekin ingliz tili qilib bera olamiz. Ya'ni mashina olganimizdan keyin ingliz tiliga o'tkazib bera olamiz. Agar mashinani 50 tadan ko'p olinadigan bo'lsa, zavodda o'zida ingliz tili qilib chiqartirib beramiz. Xo'p. Mashinamizning birinchi pozitsiyasida mana bu ko'rib turgan oynikka o'xshab turgan narsa bor. Ana shu narsa oddiy mana plastmassa bo'ladi, plastikdan qoplangan zirvyanli plastik bo'ladi. Ikkinchi pozitsiyasida xuddi shunaqa oynaklik bo'ladi, lekin mana bu ekrani bo'lmaydi. 3-chi pozitsiya gibridimizda, ya'ni elektr gibrid deymizmi yoki EREV deymizmi, ana shunda mana bu alohida nimamiz bo'ladi, ekranimiz bo'ladi. Qani mashinani o'chiraylik. Ichida o'tirganimizda mashina o'charmikin? Mashina o'chmas ekan ichkarida o'tirganimizda. Hozir tashqaridan ko'rsatishga harakat qilaman. Xo'p, mashinamizda o'rtada nimalarimiz bor? Besprovodnoy zaryadnikimiz bor mana misol uchun. Telefonimni qo'ysam, zaryad qilishni boshlaydi. Adashmasa hali endi qidiruvdi. Uni tayida narsa bor, o'shancha zaryad olmayapti, iPhone'im oladi. Ikkita padlok pastakanligi bor ekan. Type C zaryadnik, Type A zaryadnikimiz bor. Bunday qilib yopib qo'ysak bo'ladi. Padlok kodligimiz mana bu uslubda ochiladi.
Hop, maşinanın salonunun 3 xil rangi bor, qora rangi bor. Hozir ko'rsataman. Undan tashqari mana bu rang ko'rib turgan ranglar bor. Uchinchisi qizil rangi bor. Bordovi emas, oranjvi emas, qizil. Mana shu oq attenga berib turgan ranglar hammasi qizil bo'ladi. Hop, tepasi alkantar emas, maşinanın materiali bilan qilingan. Mana bu yerda mana bunaqangi zo'r uslubdagi oynalarimiz bor. Panorama bor, qotdi, lekin luki yo'q mashinamizni. Avarinkamiz mana bu yerda tegib yoqiladi. Mana bu chiroqlari faqatgina touch bosilmaydi, ya'ni mexanikki bosilmaydi. Oynagimiz to'g'ri oynak, lekin juda ham sifatli, lekin anti-glare deydimi? Ko'zni olmaydigan, ya'ni nur tushganda ko'zni olmaydi. Mashinaning orqa sideniyasini ko'ramiz. Oldida men chuqur bo'lib o'tirgan edim. Oynaklari bilan. Bu avtomobilimiz to'liq benzin quyilgan holatda 1200 km yura oladi. 200 km'ligimiz esa 1000 km yura oladi. Mana mashinani o'chirganimizda ko'rib turibsizlar, qorayib turibdi. Ana shu narsa ikkinchi pozitsiyasida qoraligicha turadi. Birinchi pozitsiyasida deregan oddiy plastikdan bo'ladi. Mashinani mana yoqqanimizda o'shani yorug'lar ham yonadi shu ochganimizdan keyin. Mana hammasi yonadi. Mashinamizni mana qora salonligi, sideniyalarni ko'rib turibsizlar, qora. Bu ikkinchi pozitsiya bo'lganligi uchun ko'rib turibsizlar, abagrev bor, abduvi yo'q, o'shani teshigi yo'q. Mana bu ikkinchi pozitsiya ko'rib turganimiz, mana mashina yongandan keyin ham mana bu qoraligicha turibdi. Mana betlari mana plastikdan ham yo'q, o'sha bu ikkinchi pozitsiya bu. O'sha gibridning ikkinchi pozitsiyasi. Birinchi uchinchi pozitsiyada ko'rdilar teshigi bilan, chunki uni abduvi bor. Deyarli bir xil, ikki bilan uchun farqi. Uchinchi pozitsiyada 300 km yura oladi batareya bilan, ikkinchi pozitsiyada 200 km. Birinchi pozitsiyada aqlli emas umuman mashina. Birinchi pozitsiyasini faqatgina ko'rinishidan boshqa chiroyli joyi yo'q, aqlli mashina hisoblanmaydi. Faqatgina shu ikkinchi pozitsiyadan boshlab aqlli hisoblanadi bu ushbu mashinamiz va uchinchi pozitsiyada gibridimiz 300 km'lik va abduv ham qo'shilgan. Mashinamizni batareyasi litiy ionli batareya hisoblanadi. Mana bu hozir ko'rib turganimiz 3-chi pozitsiyada ham mana bunaqa lidarlari bor. Endi 1-2 3-chi pozitsiyalarda asosiy farqlardan biri lidarlarni mana bunaqa radarlarini ko'p kamligida to'shning sonini sanamadim to'g'risi. Mana ko'rib turibsizlar 3-chi pozitsiyasini o'zida ham oldida 1 2 3 4 5 6 ta yonboshlari bor. Bu 3-chi pozitsiyasida, 2-chi pozitsiyasi shu narsa yonboshlarida yo'q. 1-chi pozitsiyada deyarli yo'q desa ham bo'ladi. O'ta aqlsiz hisoblangan. Oddiy arzonroq qilib chiqarilgan. Ya'ni Xitoyda ham gibrid bo'yicha 3-chi pozitsiyasi eng ko'p sotilib turgan mashina, elektromobil bo'yicha uni ham 3-chi pozitsiyasi o'sha AVD'ligi eng ko'p sotilib turgani. Bu mashinamizni bagajini pultdan to'g'ri bosh hisobiga ochiladi. Bagajini birgalashib ko'ramiz. Bagajning o'rtasida teshigi bor, ichkarida ochsa bo'ladi, hangi o'xshaydi. Ortiqcha zapaska, hech narsa yo'q, prosta edi. Mayda chuydi, narsalar qo'yib beradigan joyi, mana bu yerda yana qo'shimcha nasosi joylashgan. Bagaj juda katta emas, normalni. Ochilishi mana bunaqangi narsalar bilan un jihozlangan va knopkachni yopiladi. Agar Xitoydan ushbu mashinani yoki boshqa mashinalarni olmoqchi bo'lsalaring, albatta videoni tagida yozilgan Instagram va Telegram yoki YouTube kanallarimizga obuna bo'lib qo'yinglar. O'sha yerda biz mashinani narxlarini qo'yib boramiz. Bu mashinani ham xuddi hozir narxini qo'yamiz. Aziz yurtdoshlar, agar siz Xitoydan avtomobil xarid qilishni xohlasangiz, o'z ko'rib turgan videoingiz ostidagi tavsif qismida yozilgan avtomobil sotish bo'yicha Instagram yoki Telegram kanallarimizdan biriga havola orqali o'tib, kanalimizga obuna bo'lishingiz mumkin. Va ushbu kanalda ko'rsatilgan mashinalar va ularning narxlari bilan tanishib chiqib, o'z yoqtirgan avtomobilingizni shu yerda ko'rsatilgan telefon raqamlariga WhatsApp yoki Telegram orqali aloqaga chiqib, xaridingizni amalga oshirishingiz mumkin. Aziz yurtdoshlar, ushbu mashina haqida ozginami, ko'pmi ma'lumot berishga harakat qildim. Agar sizlar shu videodan ozgina bo'lsa ham foydali ma'lumot olgan bo'lsangiz, juda ham xursandman.
Bizi qo'llab-quvvatlashdan bitta like va kommentariyalaringizni ayamanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar.